Ko'pkari qanday bo'ldi? Iltimos, orqadan qochinglar. Qoch turinglar aka. Shoshilmay turaylik endi, mana shu odamni eshitaylik. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, hurmatli muxlislar, hurmatli uzoq yaqindan kelgan shaydolari. Xudo xohlasa, nasib qilsa, mana bugun Qashqadaryo eliga Yakkabog'da Dilabay zo'r to'y berdi akalar. Hammalari xush kelibsizlar. Xudo xohlasa, mana 2 kundan beri elga osh berdi, kurash berdi, bugun ko'kpari berdi. Men o'ylayman, shu bugun ko'kpari kelgan Toshkentdanmi, Jizzaxdanmi, Sirdaryodanmi, jamiki 12 ta viloyat hammasi rozi qildi. Endi bir yigitni berganim shu akajon. Qo'limdan kelgan hamma mehnatimni qildim. Men shu elni ustidagi odamman aka. Menga boyam bir, gadoyam bir, choxam bir, hamma bir xil akajon. Qarang, shu bekovlikda eng asosiy narsa nima? Bekovlikka asosan narsa Xudodan qo'rqib halollik. Halol bo'lsangiz, hammani bir kunda ko'rsangiz aka, albatta to'y toza bo'ladi. Surxon Qashqadaryoga mana ko'kparimiz rivojlanib ketdi aka. Mana shu rivojlanib ketishiga sabab aka, mana shu boylarimiz zo'r to'y beryapti, bakovlarimiz halol bo'lyapti. Aka, to'ylar chiroyli bo'lyapti. Surxondaryodanmi, Qashqadaryodanmi, qayerdan bo'lsa ham ayirib beryapmiz aka. Bizni vazifamiz shu bakovlik 2 soatlik to'y egasi xizmatimiz aka, hammani bir ko'zga beramiz. Har nimani bir kunda ko'ramiz. Xudo xohlasa aka, uni chiroyli bo'laversin. Biz xizmatga bo'laveraylik. Sizni aka ukalarimiz ham dunyo to'ygacha turingizlar aka. Siz familiyangiz? Men ismim Asliddin, familiyam Xoliqov. Yakkabog' tumani tug'ilganman akajon. Shu yurtni farzandiman. Man shuncha shunaqa insonman akajon. Boshla. Bo'ldi. Xullas, akajon, hosillar bir piyola choy mehmon qilamiz. Biz Qashqadaryoda bari mehmon do'stmiz aka. Bir piyola choy ichib, tanni deb ketsangiz, boshim osmonga yetadi. Agar mabodo shu bugungi ko'plarda mendan yaxshi yomon gaplar o'tgan bo'lsa, mabodo birovdan og'ir tushgan bo'lsam, butun xalqni olib chekib qo'limni ko'tarib uzr so'rayman. To'xtang, qo'y. Hammaga kattakon rahmat. Rahmat. Bo'lgan bir qarsak bo'lsin. Baykoni qarsak urma. Yana bittasi. Qarsak urma. Rahmat.